Mana shu qush ham bilyapti-da, bunga hech kim hujum qilmasligini. Chumchumikin bu, ha? Chumchu, chumchu. O, no, no. Ana uni oyog'ini tegdi, ha? Bu ham o'zini hissasini qo'shyapti. Anaqani Bakdan tozalab. baytni tozalashga o'zini hissasini qo'shyapti. Chigit uchib keluvdi, ketidan bu uchib kelib mana shu ko'zni gum qildi. Alhamdulillah, o'tgan safar ham mana shu narsani guvohi bo'lgandim, bir qush. Bu safar ham qo'rqmayapti. Baytni tozalashga yordam beryapti bu Baytulloh.